kiyim bobidagi asl hukm shayx aytyaptiki kitob muallifi aytyapti liboslar bobidagi asl hukm har qanday libosni muboh ekanligi degani illo shariat istisno qilib falon falon kiyimni turlari harom degan bo'lsa o'sha kiyimlar harom bo'ladi asl hukm joizligi mana bu masala kitobdagi eng muhim masalalardan muqaddima sifatida hali libos ahkomlariga kirishdan oldin bilish kerak bo'lgan masala chunki har bitta bobdagi asl hukmni bilib olsangiz asl hukmni bilib olsangiz bu sizga juda ham ko'p yordam beradi o'sha bobdagi masalalarni bilishda chunki ixtilof qilingan masalalarda aslga qaytiladi masalan falon kiyimni turini kiyishga bo'ladimi yo'qmi kimdir bo'ladi deyapti kimdir bo'lmaydi deyapti joiz deyapti kimdir joiz emas deyapti doim asliga qaytiladi asl, asl e kim masalan joiz deyotgan bo'lsa asl shu tarafda bo'ladi agar bobdagi masalan kiyim bobidagi hozir asl hukm uni joizligi deyapmiz demak kim joiz deyayotgan bo'lsa asl shu tarafda bo'ladi undan hatto dalil ham talab qilinmaydi chunki mana bu aslni hozir dalillarni zikr qilamiz shu asli dalillari kifoya unda dalil bor endi joiz emas degan odam dalil olib kelishi kerak bo'ladi mana shu turdagi kiyim kiyish emas ekanligiga dalil olib kelish kerak bo'ladi shuning uchun buyog'ida masalan <mess> darsimiz davomida ma'lum bir kiyimni kiyish joiz emas deyilsa albatta dalil kerak unga agar dalilsiz harom deyilayotgan bo'lsa unda mana bu aslga xilof bo'lib qoladi asli joizligi shuning uchun kiyimni turlari juda ham ko'p har bitta qavmni o'ziga xos urf odati bor o'ziga xos masalan kiyinish kiyimlari bor va hokazo shariat kelib turib hamma bir xil kiyinsin demadi bu narsani rioya qildi e'tiborga oldi shariat masalan afrika tarafdagi kishilarni o'zini kiyinadigan o'ziga xos masalan kiyimlari bor malayziya indoneziya tarafda o'ziga xos kiyinadi o'rta osiyo xalqi masalan o'ziga xos bir kiyimlari bor va hokazo bir xil kiyinsin hamma arablarga o'xshab kiyinsin demadi alloh taolo u narsaga buyurmadi eshik ochiq bu narsada faqat shariatdagi umumiy qoidalar bor mana e, shunday shu narsalardan chetlanilsin deyilgan o'sha sifatdan chetlanilsa kiyim kiygan paytda o'sha shariat qaytargan narsalardan chetlanilsa u xohlagan rangni xohlagan tarzda keyin nima qilishi mumkin kiyinishi mumkin deyiladi o'sha urfiga mos holatda kiyinishi mumkin bu ham bir allohni ne'mati xoh libos bobida bo'lsin xoh kiyim bobida bo'lsin umuman odat bobida alloh taolo eshikni ochib qo'ydi masalan savdoni ham faqatgina ma'lum bir shariat ko'rsatib bergan tarzda savdo qilasan deyilmaydi balki savdoni qilaverasiz shariat qaytargan savdolar bor o'sha narsalardan nima qilinsa bilib olinsa qolgani halol degani qolgani halol degani kiyim bobida ham taom bobida ham xuddi shunday shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan ma yalbasul muhrim deb degan savolga nima deb javob berdilar ya'ni ehromdagi kishi hajga ehrom bog'lagan kishi nima kiyim kiyadi yo rasululloh deb so'raganlarida degan ma'noda javob berdilar nima nima kiyim kiyadi deb so'ralsa payg'ambarimiz allohu alayhi vasallam salla kiymaydi sharval kiymaydi ko'ylak kiymaydi deb javob beryapti kiymaydigan kiyimlarni sanadilar vaholanki savol kiyiladigan narsalar haqida edi chunki kiyiladigan narsani sanab adoga yetmaysizk har qanday kiyimni turi nima halol bu yerda nimani sanadilar aslidan tashqari bo'lgan mana mana shu narsalarni kiyishga bo'lmaydi degani bu sanoqli narsa buni bilib olsangiz qolgani bo'ladi degani joiz degani shuning uchun kiyimda ham aslini bilib olsak kiyimni mana bu turi halol yoki bunisini kiyish joiz deb bittalab joiz bo'lgan kiyimlarni turini sanab o'tirmaydi balki harom bo'lganlarini masalan doim zikr qilishadi qolgani nima halol degani savdo bobida ham qarasangiz fuqaholar nima deyishadi falon savdoni turi babu buyu al manhi anha deyishadi shariatda qaytarilgan savdoning turlari haqidagi bob deydi hech qachon shariatda joiz bo'lgan savdoni turlari deb keltirishmaydi nimaga chunki joiz bo'lgan turlari ko'p siz nahiy qilingan qaytarilgan turlarni bilib olsangiz qolgani joiz degani qolgani joiz degani